Assalomu alaykum barchaga. Top kibir ilkiy savolni o'rganishni davom ettirgan holatda bugun sizlar bilan 51 yil ikkinchi savolga qanday javob berish kerakligini birgalikda o'rganamiz. Xo'p, ta'minli ko'mir tappash shart asosida bajariladi. Keyingi o'qib savolga javob bering deyilyapti. Demak, bu yerda ikkita savolimizga bitta matn asosida javob berarkanmiz. 51-birinchi savolga kuyovga tirogal almajin maril ko'rish shart asosida bajariladi. Bu yerda odat 51-birinchi savolda doimo bog'lovchi topishimiz kerak. Kerakli bog'lovchini qo'yishimiz kerak va bunga 3 balni qo'lga kiritish mumkin ekan. Xo'p, 52-ikkinchi savolda esa Yagin Jimman'ın gosil ko'rish uchun shart asosida bajariladi. Ya'ni nima haqida suhbatligini mosin tanlang deyilyapti. Demak, mana bu kelayotgan mazmunimiz nima haqida ekanligini topishimiz kerak ekan. Xo'p, avval o'qib bir bor tarjima qilib olamiz. Xo'p, chonena, munil yo'lda hansang yo'l surib sayon hissimida. Oldinlari eshikni ochgan paytda doim kalitdan foydalanishgan. Kunde yo'jimin ko'p yo'l surib Pilyoxan go'sin aminida. Ya'ni biroq shukullarda albatta kalit kerak emas. Çagiman ana ponorul sen har sudo ko kadro yol sudo isimida. Yani fakat özü belediyen rakamdan faydalanmış ham mümkün ve karta orkali ham eşiğini açı oluş mümkün. Nimedir deyip tabi yürge bağlı uçuşumuz gereken. Saranmada modu tarın muksurina olgul Yong xanım Bangkok'ta her odam yani hamma odamni her bir odam hammasini boshqacha yani tarin boshqa ovozi yoki yuz ko'rinishini foydalanadigan usul ham bor deyilyapti. Ya'ni har bir odamni ovozi ham, yuz ko'rinishi ham har xil bo'lganligi sababli shunday foydalanadigan usul ham bor ekan. Yojimanın iroki tayanxan pampopil simnida, ya'ni shukullarda bunday turli xil usuldan foydalanyapti, deyilyapti. Endi bu yerga nimani qo'ysak bo'ladi? Xo'p, avvalda aytyapti. Birinchi o'rinda o'zi bilgan raqam orqali foydalanib eshikni ochish mumkin yoki karta orqali ochish mumkin. Va shuningdek, desak ham bo'ladi. Va shuningdek, mana bu usul ham bor, desak bo'ladi. To'g'rimi? Xo'p, shuningdek mana bu usul ham bor deganda to'g'ri javob Krigo bo'ladi. Ya'ni avvalda kelayotgan birinchi usul, ikkinchi usul va shuningdek mana bu usullar ham bor deb ketma-ketlikda sanalganda biz bog'lovchimiz to'g'risi faqatgina Krigo bo'ladi. Kriso shuning uchun bo'lib qoladi, bundan keyin sabab bo'ladi. Ha, kırıkçıman, bırak bu yerde bir zıtlı diyen gap kelmeyapti. Misal üçün gap kısa diyen bu say, yol tırban dedi. Şunun için keç kaldım mesela kreso. Uyga vazifenin cönettim bırak, tekşirip berilmedi dedi. Yani bu say, bu zıtlı bağlaçımız kele diye oran kısabındı. Kromyon, unday bolsa deb tarjima qilinadi misol uchun. Ertaga men kela olmayman desa, unday bo'lsa men mana bu ishni qilib qo'yaman deb foydalanganda ishlatishimiz mumkin. Xo'p, bu yerda ko'radigan bo'lsak, mana bu usul ham bor, bu usul bor va shuningdek mana bular ham bor deb sanash ohangida kelyapti va bu yerda to'g'ri kelgan faqatgina javob bir bo'ladi. Xo'p, davom etamiz. Endi 50-ikkinchi savolga javob topishimiz kerak-da. 52-ci savolga. Muosiyadan yaginchi manning gosil ko'rish shart asosida bajarardik. Xo'p, birinchisi yo'l sinida saram dvenan got. Ya'ni kalit foydalanadigan joy gap. Kalit foydalanadigan joy haqida gap ketdimi? Yo'q, endi uni keragi ham yo'q deb mana bu yangi usuldan o'rgatdi. Demak, bu javobimiz noto'g'ri ekan. Yo'l sinida harsinnan ilyapti. Kalit orqali qila olish mumkin bo'lgan ish. Yo, hozir bu haqida gap ketmadi. Munil yonim yoro kaji pampa. Ya'ni eshikni ochish bir necha usuli deyapti. Ha, demak shu kunlarda paydo bo'lgan yangicha usuli haqida gap ketdi. Bu to'g'ri javob sifatida qabul qilish mumkin. Munil yorte kadril sinin iyo. Ya'ni eshikni ochayotgan vaqtda kartadan foydalanish usuli sababi deyilyapti. Sabab haqida ham ma'lumot berilmadi. To'g'ri javob jubolar ekan.
Xo'p, bugungi darsimizda 51 52 misolda qanday javob berish kerakligini bir bor ko'rib chiqdik. Xo'p, video yuzasidan savol yoki fikrlar bo'ladigan bo'lsa, albatta yozib qoldiring. Keyingi video darslarimizda ko'rishguncha.